Ayriliq degan narsa yo'q. Bu shunchaki bizni yolg'onimiz. Sevmoqlik bor. Sog'inmoq bor. Va kutmoq bor. Hozir qayerdasan? Nima qilyapsan? Quyosh chiqqaniga ancha bo'ldi. Menimcha, uyg'ongansan. Sochlaringni tararkan meni bir marta bo'lsa ham esladingmi? Agar eslagan bo'lsang, biz hali ayrilmadik. Shunchaki sog'inganmiz. Va hali hamon bir-birimizni kutyapmiz. Menga berayotgan azoblaringga chidayotgan bo'lsam, bilki, bu seni sog'inganim uchundir. Kutmoqlikning zahri meni o'ldirmayotgan bo'lsa,